O zaman resimlerini koydum. İstoriya, komentari yazdılar. Darıp, endi hamma chiroyli iris unaqa, bu bunaqa. Avvalo meni taqdirim, bu sinov, mana shu sinov bo'lgani uchun 5 yil ichida. Aytadiku, yana kecha ham aytdim, har bitta inson bosh ekan, işte o'zini aybi ko'p, aybi bo'ladi. Balki mani xatolarim bordir, beayb Parvardigor, xatokor, inson zotini hammasi xato qiladi, bilib bilmay. Lekin qayta qayta inson kuyurgandan keyin, sog'lig'i yo'qolgandan keyin, bu holatdan chiqolmaganingizdan keyin, ke bo'lar, ke yaxshi bo'lar degan sariz, insonlar o'zini haddini bilmasa, aytadi-yu, andishan otini qo'rqoq qilsa. Nima qilish kerakligi ham boshsiz qotib qolar ekan. Man kimnidir aybini ochib, kimnidir bulg'ash uchun, kimnidir bir anu qilish uchun qilmayapman. To'g'ri, islom dinida aytilgan. Aybini ko'rsa yopgin deyilgan. Bizi 5 yildan beri yopaman aybini. 5 yildan beri yopaman. Qo'ni qo'shnim bilgan, butun O'zbekiston biladi manimcha. Qancha gaplarni ham eshitgan paytim bo'lgan. Shunda ham yo'q, unaqa emas, unaqa emas deb yopgan ayol bo'lgan. Mani pulim ham yetardi uni yo'q qilib yuborishga. Masalan, agar inson yomonlikka olaman desangiz, xudo saqlasin, man bu ishni hayotda qilmayman. Qilganimda insonni qo'lida inson zotidek iflosi bo'lmaydi. Yomonlik qilaman desa, jahlda, alamda libo yomonlik qilib qo'yishi mumkin-da. Xudo saqlasin. Lekin odamzod o'ziga xulosa qilish kerak. Ozgina bo'lsa ham o'ylash kerak, man nima qilyapman, kim bilan o'sha kishimanmi? Man bu qizni hech bir aybini yoki bu qizni xalqqa yomonlab olib chiqayotganim yo'q. Buni olib chiqishimdan maqsad sizlarga. Maqsadimni aytaman. Balki yana bir insonlar bordir. Mana shunaqa puldor erkaklarni mashaq qiladigan ayollarimiz ko'p-ku. Balki boshqa erkaklar ham ko'rsin, balki biladigan insonlar bordir bu qizni. Erim yeradigan bo'lsa, turmush o'rtog'immi? Iris aybdor ko'ra. Masalan, boya aytib o'tdim, erkak kishi go'zallikni yaxshi ko'radi. To'g'risi. Erimni tillo bir zo'r bola demayman, aybi tiqilyapti erimni. Lekin biz ayollar shu erimizni yaxshi tomonini ko'rganimiz uchun, o'sha qaysidir birisiga mehribonchiliklarini ko'rganimiz uchun, qo'llab-quvvatlashini ko'rganimiz uchun insonlarda bir narsa borki, biz ayollarda ming milliarder bo'lamizmi, bir og'iz shirin so'ziga zor bo'lamiz, boy bo'lamizmi, kambag'al bo'lamizmi, biz ayolmiz, kim bo'lsak ham, qanaqa bo'lsak ham biz ayolmiz, lady bo'lamizmi, voy bir katta-katta joyda ishlaymiz, puldor bo'lamizmi, hamma yon ta'minlab qo'yamizmi, biz ayolmiz baribir. Lekin mana shu, men o'zingiz ham bilasiz, men juda ham qo'rqoq, o'ylab gapiradigan, har bitta harakatimni o'ylab qiladigan, Allohdan qo'rqadigan. Qo'rqaman, lekin baribir gunoh qilaman, aytmayman, gunoh qilmayman. Mana hozir ham balki men gunoh qilayotgandirman shu narsalarni qo'yib. Lekin men ham charchadim. Yo'da ultimatum bo'laversa, mana qilaversa, nima uchun dindor opa baribir qo'rqadi? Menga hozir yozyapti. Siz sharmanda bo'lasiz-ku deydi. O'zingni sharmanda qolsan-ku deydi. Men nima yo'qotaman? Hech narsa to'g'ri, o'sha yo'qotmaydi. Lekin men nima edim? Men nima yo'qotishim mumkin? Men nima kimnidir anaqasidan chiqdimmi? Men o'z oilamni himoya qilib chiqdim, qo'ydim, majbur qo'ydim. Turmush o'rtog'im ham aytgan menga, men bu achchiq haqiqatni aytaman. Turmush o'rtog'im mana o'sha ikkalovi janjallashganda, mandagi ayol bo'lmasa kerak, bular janjallashib qolsa o'rtasida turgan ham men bo'lganman. Chunki menga erim bir kun yig'lab aytgan: Dildora, sen Allohni tanigan ayolsan, sen Xudoni bilgan ayolsan, men bu bolani orttirdim, mayli, Alloh menga sinov bo'ldi bu narsa, dedi. Men taqdirimda bor ekan, dedi. Ertaga men bu qizni bor deb itarib yuborsam, unga hech narsa qilmasam, men qiyomatda qanaqa javob beraman? Sen o'zing tushungan ayolsan, o'sar ham onasan, dedi. Bo'pti, dedim, adasi yordam bering, dedim. Agar, dedi, agar shu qiz, dedi, yaxshi qiz bo'lganda, adasi, dedim, yasharmi, deysiz, dedim. Yashardim, men tashlab ketolmayman. Erkaklar tashlab ketadi, nega tashlab ketmasdingiz? Oilangiz tanlarsan, baribir tushunadigan ayol, ayolsan, men seni bilardim. Lekin bu qiz unga arziydigan qiz bo'lmagani uchun men voz kechdim. Meni aybim bormi? Meni ayblayapti bu ayol. Men sizni voz kechishingizda men aybdor bo'lyapti. Desam, bitta sani aybi yo'q, Dildora, dedi. Men bu qizni, dedi, o'sha xatolari bilan o'shaganim uchun, men bu qiz haqida, bu qizni o'sha xatosi bilan o'shaganim uchun, nima xatoligini menga erim aytmagan, men o'zim bilaman degan, o'sha xatosi bilan o'shab olganim uchungina men bu qizdan voz kechdim, dedi. Yoki bo'lmasa men qayta qayta aytaman, erim yashayman bu ayol bilan, men o'zim kerak bo'lsa boqib olaman, qarardim, dedi. Bolam uchun ham qarardim, dedi. Lekin, dedi, bu narsaga arzimagan qiz bo'lgani uchun, ayol bo'lgani uchun men to'g'risi bu qizga juda ko'p yordam berganman. Endi bu qanchalik rost yolg'on, men bilgan eshitgan gapimni aytolmayman. Men bilan boshda qoshda turmaganman. Men bu qizga yordam berish uchun shunaqa qiynalgan paytida yordam berib, to'g'ri yo'lga nu qilaman, adashib qoldim. Adamman xato qilib qo'ydim, dedi. Xatosini tan oldi, lekin, dedi, shu xatoyimni to'g'rilash uchun men yashardim, agar bu qiz
shu ma'noni qamga javob berib xato qilmaganda, endi bu erkaklar ham bunaqa kichkina xato uchun ayol kishidan voz kechmaydi, shu kattaroq xato bo'lsa voz kechiveradi. Shu bilan birgalikda o'ylaymanki, shu qizga shu narsa ham yoqmasa kerak. Ayol kishidan rash kuchli bo'ladi-da, nimaga buni qilyapti? Bilmaydiki. Bir odam pul so'rayapman, menga pul beryapman, meni boqasan, menga pul berasan. Menga buncha pul yetmayapti, menga kerak. 2 kunda bir telefon qil, menga buncha pul kerak deb turadigan ayol emasmi? Hattoki men ota-onamdan pul so'rashga uyalaman. Umuman nima deydi? Men birovdan uni qilishga oriyat qilaman. O'zim nimayki bo'lsa, bir sim topsam ham o'zim topay deyman, birovga og'irlik tushmasin deyman. Hatto erimga ham, mayli ota-ona emas, erimga ham og'irlik tushirmayman. Erim, menga puling bormi desa ham, bor adas pulim yetadi deyman. Men shu topishimda ham qarz ikki qo'ldan chiqadi, inson bitta o'zi ishlasa qilolmaydi. O'sha meni poddershka qilib, o'sha oladigan kliplarimga, qilayotgan ijodimga, meni ichimdagi hali orzu havaslarimga, mana shu narsa olmoqchiman, mana shu klip qilmoqchiman, mana shu qo'shiq qilmoqchiman. Buni idora qil. O'zimni xohishimga qo'ygan, menga yor xohishimni qilishimga yordam bergan, o'sha orzularimni ro'yobida qaysidir ma'noda, mana shu insonda ham menga yordami bor, men yo'lsam xudodan qo'rqaman. Ali san'atkor erim ham naqa qiladi. Agar san'atkorga turmush o'rtog'i yordam bermasa, begin erkak yordam bermaydi-ku. Biz begin erkakni olamizmi? Xo'p, men erim ketimdan yuradimi? Yo'q, yo'q desa, begin erkak bilan yuramizmi? Shu begin erkakka pulimizni beramizmi? Nima qilamiz? Bilmadim, bu men fikrlarim, balki men noto'g'ri fikrlayotgandirman. Yana aytaman, men bu narsani kimdir xor qilish uchun, bu sharmanda qilish uchun qo'ymadim. Qo'ya olmaysan, sen sharmanda bo'lasan. Sen obro'ying bir tiyin bo'ladi degan uchun mana qo'ydim, mana shu obro'm shu bilan bir tiyin bo'ladigan bo'lsa, mana sen xotirjon bo'lsin, ko'rsin. Bu darajada qo'rqoq ayol emasman. Men haqiqatdan qo'rqmayman. Qo'rqaman nohaqlik qilishdan qo'rqaman. Lekin haqiqatni topib chiqishdan qo'rqishim kerak. Bu haqiqatni bu pul beraversa erim bu to'polon qilmasin, kelib qolmasin. Mana shu erim bormay qolsa, uyiga bormay qolsa, bir kun shunaqa vaziyat bo'ldi. Jim yashadi, yaxshi yashayotdi bir mahal. Kelib qoldi to'polon qilib, taqillatib. Ha, desa, nimaga kelding bu yoqqa? Desam, nimaga bormayapti men oldimga deydi. Nimaga borish kerak, senga pul jo'natyapti-ku, sen kartangga pul beryapti, nimaga senga borish kerak oldingga? Buni oilasi bo'lmaydigan narsa, bolangni ham qiynab nima qilasan? O'zingni ham, bolani ham qiynab nima qilasan? Yoki mana bor, erim yashasin. Yo'q, o'ziga ham erim ham aytdi. Sen o'zingni xatoying bilan necha marta xato qilding, necha marta men senga anu qildim, sen necha marta ogohlantirdim. Erkak kishi qachonki ayoldan voz kechadi, xiyonat bo'lgandagina. Erkak kishi, ayol kishi yashab keturadi xiyonat, erining xiyonatini kechiradigan ayol kechirib yashayveradi. Menga o'xshagan qo'yni bo'shlari. Lekin erkak kishi hayotda ayolning xiyonatini qabul qila olmaydi, kechira olmaydi. Balki shu narsa bo'lgandirki, uni voz kechib yuborgandi. Men uni menga qorong'u bu narsa kelib o'rtib o'qa tutganini, men u qizga ham tuhmat qila olmayman, chunki men qo'limda chiroq o'sha tepasida turmaganman. O'shaning uchun bu narsani gapirishdan qo'rqaman. O'shaning uchun hali o'ylamanglar Dildor opa, ajratib yuborgan Dildor opa bundan qo'rq ekan desanglar, men shularni to'polonlar o'rtasida ham borib o'rtada turganim bo'lganman. Kim bunaqa qilmanglar deb qo'limdan kelganini qilganman. Lekin oxiri paytda o'sha to'polon uyimga kelib janjal to'polon qilgandan keyin issiq sovuq bo'lsin, issiq sovuq bo'lsin menga. Men isitib o'qitib tashlayapsan. Demakki, shu gapni gapirayotgan o'sha insonning o'zi muqtar. O'zida bo'lmagan narsani, inson qalbida bo'lmagan narsani gapirmaydi. Insonni o'sha urushni qitadiki, inson gapiradi. Men shuncha boy etdim. Bu narsani o'ylab qilinglar. Yomonlik qilishdan oldin endi menga qorong'u uni ham men hali tuhmat qilib shunaqa narsa qiladi desam, xudodan qo'rqaman. Kelmaydi, dey menga qara dedim. Senga men suv qilaman deb. Oq qilsam ham meni haqqim bor, meni erim dedim. Men 15 yil erim dedim. Senga kim u, menga kim bu inson? Xullas nima deyishga ham aytamanki, 5 yil davom ichimga vurib qiynalib ham ketdim. Mayli shu erim yaxshi tomonlarini ko'rib, bolalarimni otasi yaxshi-ku, mana shu tomonlar menga yaxshi-ku. Mana nima deydi? Menga mehr ijodkor shunaqa bo'ladiki, emotman juda emotsional ayolman. Emotsiyaga bitta kirishsam, men o'zim to'xtata olmayman. Hatto bu anaqada ota-onam ham otam ko'p urishardi. Sen emotsiya kuchli edim, chunki otam o'zlarida ham shunaqa narsa bor. Lekin o'sha emotsiyalarimni yon atrofimdagilar gapiga qarab jimin yaxshi bo'lib ketadi, sabr qiling yaxshi bo'lib ketadi. Lekin hamma qo'shni bildi. Ko'chamda o'sha to'polonlarning ko'chada er-xotin to'polonlar qilib sindirib tashlagan, hamma yon buzib tashlagan hammasini ko'rdim. Uni bekorga inson qilmaydi. Inson bekorga hamma yon sindirib buzib tashlamaydi. Bekorga insonni ko'ziga o'z ayoli yomon ko'rinmaydi. O'shaning uchun o'ylab qilinglar, o'ylab ana qilinglar. Men hattoki davleniya ham bo'lib qoldim. Davleniya ham hozir bilmayman, davleniya ham chiqib ketdi. Hozir men ertalab turishimga padarga tayyorlab turgan ekan. Ketdim, yo'q dedim. Men bugun uchib boraman dedim. Sen bilan dim gaplashamiz Toshkentda dedim. Hech xavotir olmang, meni qo'rqitib qochib ketdingiz. Men qo'rqib qochib ketganim yo'q-a. Nima qo'rqaman?
ما حتى أورليك قوي ما برو معنا نمدد برو خطنا إيه بلا معنى وشو بتم مع خورقة مع استغفر الله توبة قدم استغفر الله قدم زبا ولا رمز بار مع بنا عشان أبتش شخي أور قوات ولا ما أور قلب بيشن دوام دي يوتيوب كيلم جينا وجه إسكي تاس إسكي جينا باشنا وات كيانو چون هنوقي كيانو چون مجبور أبتش خطم خورقة سان جينا وچون بنا أبتش خطم أولا مشارما خورقة سان مشارما قلامي سان قولينان كيمي دن سان إلي يرتاني دي سان شارمان دبولة سان بودا من آب چختم من بلکه شرمنده بگندم من بلکه تو ارقی گندم بلکه ناتورقی گندم همه سنه مشکل بولش کریه که من شو بولد نمادیده عیب کیم دلیل فاز ازیلیت دیلکو بذبل میم انسان الله ملکوت چه همه ننقصن لکن بو کل بیرم انسی مام نقلمه مام نقمه سیانم یکی مسی پلان قلمه نمای بولت ماتم پویش نه مقلش بو مال ایرمیم عیب بوسه خطا سب بوسه جواب بیرم منم خطاایم بوس تو پتور جواب بیرم همه مس قیام زیرش عالم جوابن بلکه منم خطا قد کندم ایتا دکو از این آب بادمه از انسان از عیبن کوسو شکن اول بلر دی بلکه منیم خطا لغم باردم هیچ سا بدا گناه لرم من هیچ کم یوم آلش یرگ اروش عیبن کورست شو آب چخمم فقط کنه ابرد آلیله ابرد بوسه ایرم انسان لگه ایرم ایان لگه و ارکه لگه مشین چه بوسه ابرد بوسه آلیل بزلمسه شنگه شنگه خصص خوششه من خورسن بلردم lardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. قول آیاغ حرکت لامیده اوزه بیمارم نفس آلال میده منه ترخست آقا دیگن تروب که قویگن شبلن نفس آلده بونه دیست دیست آزالب دورمز اپرات ده چونگه مراجعت قلب التماس قلب سرم آخشه ایدم سلردن شبالم گه یاردن بیرب آیاغ تروب که چو جن یاردن بیرین لده یخشی انسان لده سلردن التماس قلب سوریم من شو بولم تزدب آیاقا ترغزشم اونچون سلارن کمگیزگه مختاجم لد التماس لردن یاردم بیرین لر من یا بولم تینگ لاش لرگه اخشب یور لب یورب یورشنه خافلی من یورشنه شو بولم تینگ لاش لرگه اخشب یورسن یورسن سلارگه اخشب بیم سخواتلی انسان بلیب کته بلیب یورتمزگه خزمت قلدگم بولم بلسن الهیم. Inshallah.